Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Zamon Chorvaning ashaddiy obunachilari. Xo'p, chorva ishqibozlari, Xunojin Novvos boqma boqa ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar, Optomchilar qishlog'i, Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasiga mana bunday фирменный xunojinlarni обзор ini qilib berishga kelganmiz. Akalar, xudo xohlasa kanalimiz yangi. Xo'p, kanalimizga bittadan like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yasizlar akalar. Xudo xohlasa chorva yo'nalishda qanday mol deysizmi, qo'y deysizmi, echki deysizmi, hamma yo'nalishda xudo xohlasa narxlarni qulay qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Xo'p, videolarimiz yoqsidan bittadan like, kommentariya hop, bosib qo'yasizlar. Mana shunday фирменный xunojin ko'chat oladigan obunachilarimizga xudo xohlasa hop, videoda tashlab tarqatib qo'yasizlar. Akalar, xudo xohlasa biz съёмка mizni Botirjon akamizni uylaridan boshladik. Aka, assalomu alaykum. Aka, xonadonlar tinchmi aka? Xudo xohlasa olib kelib oldingizmi aka? Olib oldim uka, yangi partiyalarni. Uka, bugungi soni ozroq. Hop, Soni 8 dona. Narxlari qulay variantda chiqarib beramiz. Chiqaver. Aka, kanalimiz yangi. Xudo xohlasa aka, kanalimizda yangi birinchi, hop, ish boshlayapmiz aka. Bo'ldi uka. Xudo xohlasa narxini qulay qilib bersangiz, obunachilar telefon Narxlar qilishadi aka. qulay bo'ladi. Bozordan arzon bo'ladi. Kanalni xudo xohlasa yurgizamiz biz uka. Hop, aka, qaysi tarafdan boshlaymiz? Mana shu yerdan Hop, ketaveramiz. bu tarafdan boshlayveramiz aka. Xudo xohlasa mollarda aka, hop, boshida ko'rdim, bog'layotganingiz aka, xudo xohlasa hammasi ko'chati kuchli mollar aka. Sifat a'lo mollar, aksariyati shved mollar. Shved mollar aka. Hop, aka, birinchisiga mana xudo xohlasa shved zo'ri. Ha, bu birinchisiga uka. Hop, aka, o'zim sigir qilaman degan obunachilarga tavsiya qilinaveradi aka. To'ppa to'g'ri. Hop, aka, bu ikkinchisi. Aka, bular yosh oyliklari 3,5 4 oylik atrofida aka. 3 oylik, 4 oylik atrofida. Atrofida. Olishaveradi uka. Xo'p, aka, bo'ylarini nechiga beramiz buni? 90 plyusda olishaveradi. 90 plyusga olishaveradi aka. Olishaveradi. Hop, qarang aka, bozordan arzon qilib berasiz, xudo xohlasa. Uka, narxi yengil. Aka, доставка xizmatlarimiz bor a? Доставка siga o'ylanishmasin uka. Доставка ni vodiy bo'ylab бесплатно jo'natamiz. Vodiydan uyog'iga kelishilgan holatda ketaveradi. Aka, qarang, musofirdagi do'stlarimiz bor-da, misol, uzoqdan kelolmaydigan obunachilar bor. Aka, xudo xohlasa Uka, bizga 24 soat telefon o'chmaydi. Aloqa chiqsa bo'ldi, uylariga yetkazib boramiz. Yetkazib berishadi, aka, yetkazib berasizlar aka. Доставка xizmatlarimiz bepul. Aka, qarang, musofirdagi do'stlarimiz misol uyda erkak kishi yo'q, ayol kishilar bo'lsa, aka, ukol vaksinasini ham bonus qilib qilib berilaveradi aka. Xo'p, aka, endi ikkalasini bitta narx qo'yamizmi, bitta-bitta qo'yamizmi? Uka, jufiga qo'yib qo'ya olaman. Xo'p, aka, buni jufiga narxini Yengil aytaman. Qarang, bizni yosh bola, yosh insonlar ko'rmaydi aka, xudo xohlasada endi misol. Narxini qulay qilib bersangiz aka, 10 milliondan qo'ymoqchi edim, 20 million. 10 milliondan. 19 million so'm berishadi, savdosini qilib beraman. 9 million 500 ming 9 so'mdan million 500 dan. Telefon qilsa xayri bor aka. Uka, telefon qilsin, bexayr shu. Aka, Alloh barakatli qilsin. Ikkalasini bir joyga olib olsalang obunachi, xudo xohlasa 9 million 500 ming so'mdan yana kami xayri hamma narsasi bor. Bor. Xo'p, aka, uchinchisiga xudo xohlasa Mana bu ham shved uka. Shved. Tozasi mana uka bu ham. Mana quloqlari ham mana xudo xohlasa. Mana oq quloq, oq tumshug'idan uka bunisi ham. Xo'p. Aka, buni bo'ylari qanaqa? Uka, 91 metr. 1 metr. 95 ga olishaveradi. Avvalo metrga sotmaymiz uka. Material emas aka. Material emas bu. 95 ga olishaveradi. Narxini 10 million 500 ming so'mga savdosini qilib beramiz. 10 million 500 mingga telefon qilsa yana xayri bor aka. Bor. Obunachilar, mana xudo xohlasa og'izda, misol terida, mana terida, tuyoqda hech qanday kasallik alomatlari yo'q. Endi bir hafta sinamog'i bor, yemoq ichmog'iga. Jon Allohniki aka, joniga garantiya yo'q. Jon Alloh. Joniga garantiya yo'q. Yemoq ichmog'iga bir hafta garantiya. Bir hafta sinamog'i bor aka. Xo'p, bu buqamiz обзор i bo'ldi. Xo'p, keyingisiga. Shved mana uka. Xunojinni Toza mana. zo'ridan aka. Oq quloq, oq tumshug'idan uka. Korpuslari ham juda zo'r kelgan ekan Hamma aka. yo'q uka mol. Aka, xudo xohlasa bu mollar sizga qachon kelgan, yemoq ichmog'i nima yeb ichyapti aka? Quruq somon deb turibdi uka biznikida. Quruq somon deb Sinovdan turibdi. o'tgan. Sinovdan o'tgan. Sinab Yana sinab olishaveradi. olishaveradi aka. Xo'p, buni o'ziga. Xo'p, buni o'ziga narxini chiroyli qilib ayting, Botirjon aka. Bo'yini 1 metrga oshaveradi, 1 plyusda. Xo'p, O'zini aytadigan bo'lsak uka, narxini uka 10 million 800 ming berishadi. Yana xayr kami bor. 10 million 800 mingga chiroyligina xayri bor. Savdosi bor. Xo'p, 10 million 800 mingga obunachilar mana kami xayri hamma narsasi bor. Aka, доставка miz xudo xohlasa bepul yetib boradi uylariga. Bepul. Uka, o'ylanishmasin доставка si. Uylariga boradi, pulni sanab berishaveradi. To'ppa to'g'ri. Hop, mana Mana bu keyingi buqamiz. Aka, bu ham shvedga gibrid ekan aka. Ha, mana Ostlarni ham bir ko'rsatib qo'yamiz aka. Sigir qilishsa nihoyatda chiroyli sigirlar chiqadi uka mollar. Bu birinchisiga, mana bu ikkinchisiga uka mana. Mana Hop, busi bor. ikkinchisiga. Mana busi o'ta ideal. Shu haqiqiy tillarang zo'rdan ekan a Bunisi Botirjon ham aka. shu oq quloq, oq tumshug'idan uka. Mana фирменный variantda mana kalla boshlari, mana turushlari. Shvedlar toza uka. Uka, narxiga keladigan. Narxini ayting, chiroyli qilib. 11 million 200 dan savdosini qilib beraman aloqa. 11 million 200 mingdan telefon qilsa xayri bor. Xayri bor savdosi. Доставка xizmatlari bor. Bor. Aka, qarang, hozir ikkitani bitta qo'ydingiz, a? Xo'p, bitta olaman degan obunachi, ikki bitta olaman degan obunachi ham bo'lishi mumkin-da, aka. Telefon qilsa ishlarni bitirib berasizmi, aka? Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham ishlarni bitiramiz, Azizbek. Aka, bittaga ham, 10 taga ham muomala ana shunda, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka. Xo'p, keyingisiga. Xo'p, aka, kimdir gul ishqibozi, kimdir ishqibozi, aka. Mana uka, mana. Zo'rin ishqibozi, aka. Zo'r, uka, mana mana. Qora panterasidan boqaman degan obunachilarga, xudo xohlasa Firmadan chiqarilgan. Ostini ham bitta olib ko'rsatib qo'ying, uka. Hop, Ostini ham bilan uka. So'zkalari ham qop-qora variantdan ekan, aka. Buqa boqyapman deb boqishaveradi, uka. Boqishaveradi, aka. Aka, qarang, buni firmadan chiqdi, zoti bor, narxi qimmat, qo'yib olmaysizmi, aka? Uka, ey, aytaman, eldan arzon, uka, narxi. Eldan arzon. Eldan arzon. 13 million so'm savdosi bor, uka. 13 millionga telefon qilsa xayri bor. Xayri bor. Bo'yini 1 metrga olish. 1 metrga, aka, narxlar реальный mi? Nomeringizni qo'yib qo'yaman lekin. Uka, bizda aytilgan narsa o'tib ham beriladi. O'tib ham beriladi telefon qilsa. Telefon qilish. O, mana shu Mana Angusga Anglisi gibrid varianti. Aka, katta bolalarning mashinasi Gentra degandek qora Gentra, aka, bu вообще zo'rdan ekan, aka. Haqiqiy sigir. Buqa baqayapman deb olishaverar ekan, aka, buni ham. Uka, birinchi tug'ishida o'zi 50 millionlik sigir bo'ladi. Sigir bor, mana oyoq qo'llarida, og'izda, misol ko'zda, terida umuman kasallik alomatlarini ko'rmadim. Aka, qarang, videoda yetkazilmagan ma'lumotlarni misol telefon qilishsa, hop, videolarini chiroyli qilib bir qator tashlab beraverasiz, aka. Tashlab beraveramiz hammasini. Yemoq, ichmog'i, video съёмка sini tashlab beramiz. Tashlab beraveradi. Aka, buni narxini chiroyli qilib qo'yib bering, aka. Uka, buni 13 million 500 ming so'mga savdosini qilib beraman. 13 million 500 ming so'mga xayri bor. 14 million qo'ymoqchi edim. 13 million 500 ming so'mga savdosini qilib beraman, aloqaga chiqishaveradi, uka. Aloqaga chiqsa, xudo xohlasa ish bitadi, aka. Ishlarni bitiramiz, uka. Xo'p, endi oxirgisiga. Mana busi ham o'sha to'qol variantdan. To'qol variantdan. Bu Hop, ham sifati zo'r, ideal. Bo'yi kerak menga, suyakli mol olaman degan obunachilar telefon qilsa, xudo xohlasa, aka. Uka, bo'yi 1.10 chiqadi. 1.5 plyusga beraman. Buni ham 1.5 plyusga olishaveradi. Narxi 12 million 500 ming so'm savdosi. 12 million 500 ming so'mga. Savdosi. Aka, qarang, misol obunachilar hozir buni bo'yi balandroq, a, to'g'rimi? Xo'p, aytyapsizki 12 million 500 mingga xayri bor. Nimaga mana uni, hop, 13,5 million qo'ydi-yu, 13 million qo'ydi, buni 12,5 million qo'yapti degan fikr bo'lib qolishi Uka, mumkin-da. bu mol bilan bu molni sorti bor. Sorti bor, aka. Ha. Xo'p, kasallik alomati yo'q bunda ham. Obunachilar olsalaring, xudo xohlasa, mana, hop, oslari ham zo'r. Xo'p, endi ozgina mehr talab, ozgina mehrni berib olib sababini qilsalaring, Ariqroq, uka, molni yeb icharib muammosi yo'q. Ammo korpusi o'ta zo'r ekan, Botirjon aka, mana shu. Lekin Mana, uka, mol korpusi. molni narxi arzon bo'ldi, qarang. Hamma